Emin real narsada siz gibi bana. Bari TikTok'da bir tane kızla likillep çıkardı değil, doğru mu? Likillep çıkardı. Oşa kızı geleceği ben gibi bari kızık. İrtiği bari 20 yıldan keyin mi, 30 yıldan keyin mi? Bari oşa husun, bari bir çıray hemen sketedi ki, doğru mu? Çıray hemen bari burkumaz burkum ketedi. İrtiği Xudoy berib qolib, yaxshi yo'lga kirib ketib, o'zini namoz o'qib ketgandagi tasavvur qilyapti. O'g'li bitta katta masjidda imom bo'lib ketdi. Ona bilan o'tirishdi, to'satdan telefon internet istab qolsa, o'zini onasi likillab chiqqan 20 yil oldin, yarim yil oldin chiqqan video chiqib qolgan. Bolasi imom masjidda. Endi xidoyat berib. Avvalambor Alloh azza va jalla xidoyat bermasa-chi, men siz xohlasangiz ham namoz o'qib qolmaysiz. Ko'ngizga solib qo'ysang, bari o'qamiz. Uni majburlab, urib, tepib, tepasini turib o'qisangiz, u sajdaga borib kelaveradi. Xayolda boshqa. Qo'rqaveradi. Qachonki hidoyat bo'lmasa, hech ming harakat qilmaysiz, bari o'qamiz. Iymonlar butun. Bari o'sha ham o'sha chiroy ham qachondir bari tugidi-ku, bu hamma narsa nima deydi? Vechni berilmagan, umumiy qilib berilmagan. Hemen arası bari tüyü diyor, bir gün mesela bir gün ahırı var. O oturup siz, ben uzun şu dersen tasarım koyayım ben de, bizden uzun da bir anaklı. Ben misal çoğunuz TikTok'a çıkıp, hazır çıkartken balla görüşüp, likillep, yaka kılıp, yaka kılıp çıktım da, oradan 30-40 yıldan ki, eğer umurumuz uzağa olsa nasip olsa, alın ne varan kırıp gelip, yaxshi videolarni ko'rib, unga Qur'ondan suralarni o'rgatib, buniyotlar, buniyotlar deb yaxshi videoda bobojon men videolarni qarayman deb orasida tirs etib o'zi chiqib qoldi orasida. Likillab, yarim-yalang'och qizlar bilan yana bir qilib, anu bolaga berayotgan tarbiyasi qatta-yu. Uni oldida qana qo'ygan bilasiz. Ularga maslahatim, internetdan faqat to'g'ri foydalanish o'rganish kerak bo'ladi. Ayrım bir qo'shtirnoq ichidagi insonlar. Yani bir tomondan hozir bu videodan keyin ham kimdir ko'rib, ha, o'zlari ham vayn olib yuribdi-ku, unaqa qildi-ku, bunaqa qildi-ku, gapirib chiqishi mumkin. Biz qanaqadir chegarani ushlab turamiz hozir. Oraliq masofa. O'sha oramizda bo'layotgan past balandlikni ushlab turamiz. Yoki tarozi pallasiga o'xshab. Ya'ni qanaqa bachkanlikka ham berilib ketmaymiz. Biz qotgan, og'otgan vaynlarimiz prosta O'zbekistonning global muammolarini sal ko'tarib chiqishga harakat qilamiz. O'shanga sal yechim bo'ladimi? Balki foydasi bordir, balki yo'qdir va kommentariyada ham yozib qolishadi. Yaxshi tema olib chiqibsizlar, yaxshi mavzuni ko'taribsizlar. Bunaqa, bunaqa. Balki yomon tomonlardir. Lekin o'sha balansirovkani ushlashga harakat qilamiz. Ikki tomonlama harakatlanib yurishga. Lekin TikTokda chiqayotgan yoshlarga deb gapirsam noo'rin bo'lsa kerak, nega siz bizdan yoshmiz ham? O'zimiz yosh bo'lib turib, o'zimizdan kattalarga aqllilik qilish ham menimcha odobdan emas. Ichishimiz mumkin. Vaqt o'tyapti. Hech kim umr boqiy bo'lmaydi. O'lim haq. Baribir hamma bir kun emas, bir kun o'ladi. Bir kun emas, bir kun baribir qaraymiz, sochlarimizga oq tushadi, qo'l qaltiraydigan bo'ladi hali. Ertaga TikTok oldiga chiqib qolib, shu xashlarga likillab o'yna olmaydi hech kim baribir. Bir kun emas, bir kun shu TikTok ham yopilar. Instagram ham tugar. Lekin internet olami ichida siz biz boshqalar o'tgan har xil videoni qolib ketadi. Zamonaviy qilib aytgandan hashtag ichida ketyaptimi? Ertaga baribir internetga kirib, qidiruv tugmasini bosib, agar qidiradigan bo'lsa, baribir siz bilan mana videolarni ertaga xohlasangiz, xohlamasangiz 100 yil, 2 yil, 300 yil, 400 yil barcha. Agar umumiy o'chirib tashlangan ilojisi bo'lganda ham, baribir bir kun emas, bir kun o'zingiz telefoningizda qolib ketar, kimdir eski kompyuterda misol uchun qolib ketib, o'g'lim ishlatardi, yig'ishtirib qo'ygan bo'lsa, kimdir telefon sotib olsa, uni baribir sotgisi kelmaydi. Olib qo'yadi, mani birinchi telefonim, halol pulimga olgan,
kompyuterim bana bir şey dedi. Ab koyup oradan 30 yıl, 20 yıldan o kompyuter açıp arası içinde o videoyu yana takıp geçiyor. Lekin videonu uçurup buldum. Çıktı mı çıktı. Çünkü işte itmahçı bu genelde ise öyle bir şey.